Ushbu duoni sizga bo'lgan mehrim sifatida qabul eting. Yo mehribonim, behisob ne'matlarni ato etuvchi Rahmonim, xatolarimizni kechirguvchi Rahim zot, bizni mohi Ramazonga yetkazding. Ushbu muborak oyni bizni qalblarimizga shifo qil, gunohlarimizni mag'firat et, hayotlarimizni barakali qil. Axir sen arzimas amallarimiz uchun ham ajr savob beruvchi shakur zotsan. Tavbalarimizni qabul qil ya Robbiy, yo qudrati cheksiz mutakabbir. Sen uchun har narsa oson. Yuraklarimizga xotirjamlik, qalblarimizga sakinat nozil qil. Yer va osmonlar egasi ya Malikul Mulk. Har bir sinov ortidan xayr beruvchi ham o'zingsan. Bizni noumid qilma. Gunohlarimizni kechir, duolarimizni ijobatini ziyodasi bilan ato et. Zero behisob sharaf, kamol va ikrom sohibi Ya Zul Jalali val Ikrom faqat sen o'zingdirsan.